Saudiyani ba'zi bir vodiylar qishloqlaridan birida bir kishi o'zi aytib bergan ekan. Bir yili juda ham hosildorlik, ya'ni nima bo'lib turib, tuyam zo'r bo'lib turib, haligi tuyalarim ko'payib ketdi degan. Tug'ib tuyalar ko'payib, ularda vodiyada tuya juda katta qimmatbaho narsa hisoblangan. Keyin shu tuyalarim ko'zimga ajablantirdi. Keyin ozroq vaqtdan keyin bu qurg'oqchilik kelib, juda qiyinchilik bo'lib ketdi degan. Odamlarga qiyinchilik bo'lib turgan paytda bir qo'shnisi bor ekan, qiyinchilik bo'lmasdan oldin o'sha tuyalari ko'payib boygan paytda o'zicha o'zi Allohning bir oyatini eslagan ekanki, Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sizlar o'zlaring yaxshi ko'rib turgan narsani nafaqa qilmaguncha yaxshilikka yetisha olmaysizlar degan oyatda. Mana shu oyatni eshitib Abu Talha Biruha degan katta bog'ini Alloh yo'liga berib yuborgan. Buni bilasizlar. U kishi mana shu oyatni eslab turib, keyin meni eng yaxshi ko'rgan tuyam mana shu bitta tuya deb tanlagan ekan. Katta tuya, yangi tuqqan ekan. Bir qo'shnisi bo'lar ekan, juda kambag'al, hech narsasi yo'q ekan. Borib qo'shnining eshigini taqillatib, qo'shni chiqsa, qo'shni mana shu sizga mendan sizga ehson oling degan. Haligi qo'shni yig'lab yuborgan ekan xursandchiligidan. Chunki tuya degani juda katta narsa hisoblangan ular uchun. Ichib sutini ichadi, ham katta boylik, ham bolasi katta bo'lyapti. Hayotda qiyinchilikdan qo'rqmaydi degan tuyasi bor odam. Unga bir xuddi bir zavod qurib bergandek gap. Buyog'i chiqaveradi, tirikchilik bo'lyapti degan. Keyin bu kishi vaqtlar o'tgan, keyin qurg'oqchilik, qiyinchilik boshlangan. Qiyinchilik boshlangandan keyin bu odam suv yo'q bo'lganligidan suv izlab chiqar ekan haligi kishi. Uni bir 3-4 ta o'g'li ham o'g'li bo'lgan ekan. Keyin suv izlab chiqib, bu odam haligi suvni shunaqangiki, cho'lda shunaqangi joylar bo'lar ekan, chuqur yertolalar bo'lar ekan. Yertolaga kirib, yertola shu tushib, mana shunday kavol yer tagidan tunnellar hosil bo'lgan ekan. Ko'p bo'lar ekan, bu vodiya ahli buni yaxshi biladi deydi. Ana shu suvni qayerdan quduq suv chiqarishlik uchun o'sha narsa, o'shani ichiga kirib, imaylab, ba'zi paytda imaylashni ham iloji bo'lmay yotib, xuddi ilonda inida yurgandek. Siljib o'sha joyda ba'zi suv chiqayotgan joyda topar ekan odamlar, mutaxassislari. O'sha yerni topib belgilab turib, o'sha yerdan keyin qoz nima urib, chuqur qozib ursa suv chiqar ekan o'sha yerda. Keyin bu odam o'g'illarini olib borgan ekandan keyin bir joyga o'ziga beliga nima qilib turib, o'sha joyga tushgan chuqurga. Chuqurga tushgan 2-ta 3-ta bo'lib ketgan boyagilar imaylab borib, oxiri nimani yo'qotib qo'ygan. Tirigan joyini yo'qotib qo'ygan. Yo'qotib qo'ygan, yerga borgan, bu yerga kelgan, hayotdan umid uzilgan. Bo'ldi, o'laman deb bir namroq joyda topib turib, o'sha joyga ko'ksini bosib, shuni yotib, shundan ketib qolgan ekan. Bolalar kutgan, bir kun kutgan, ikki kun kutgan, uch kun kutgan, chiqmagan bu odam. Chuqur ko'kdan. Bo'ldi, otam o'ldi degan, bular kelgandan keyin uyga kelib turib, e'lon qilgan, otamiz o'ldi deb, g'oyibona janoza namozini o'qigan. Keyin ertasi kuni merosini bo'lish boshlangan. Bolalar meroslarni bo'lib olgan. Keyin bolalari qo'shninikiga bitta arriq tuyani olib bordi, qo'shnini chaqirib, qo'shni mana shu tuyamizni siz otamizga bergan tuyasiga biz norozi edik, otam beruvdi. Tuyani qaytarib berib, mana tuyani oling, arriq tuyani. Bu odam bergan narsasini qaytara olmaydi, bu ishlaring muruvvatdan emas. Desa yo'q, rozi bo'lsangiz shu, bo'lmasa tuyamizni olib qo'yamiz. Rozi bo'lsangiz, shunga rozi bo'ling, mana shu kichkinaroq tuyani oling, katta tuyani bizga qaytarib bering. Hozir bizlarni ahvolimiz qiyin. Uzr, lekin tushuning degan. Hozir aytadiki, uzr, lekin deb boshlaydi gap. Keyin odam aytgan, menga tuyan kerak emas, olaver degan ekan. Faqat otangni qayga kirib ketganini menga ko'rsat degan. Boya kishi. Keyin ular borib, boyaga ko'rsatar ekan. Bo'ldi, ketaveringlar, tuyani olib ketaver degan. Tuyani shunday berib yuborib, o'rniga tuya ham olmagan ekan boya kishi. Keyin uzun arqon olib kelib, beliga bog'lab, qoziq qoqib, o'sha arqon bilan tushib ketar ekan bu odam. Hali yo'qolib qolmasligi uchun arqon bilan. izlab kelgan bu orada bir hafta o'tgan. Bu haligi borki bu odam tushguncha. Bir hafta o'tgandan o'sha odamni kirib borib topar ekanligini. Topsa haligi odam o'sha joyda boyagi qushdan ketib yotibdi. Qushdan ketib yotdi, keyin sudrab olib chiqar ekan tashqariga. Olib chiqsa tirik. Haligi odam o'ziga kelar ekan, o'ziga kelgandan keyin sen qanday tirik qolding buncha vaqtda? Mumkin emas-ku desa, buyog'ini so'ramadi. Men shu shundan ketgan paytimda tepadan bitta orqon bilan ko'za osilib tushdi-da, ko'zani og'zi meni og'zimga to'g'ri bo'ldi, ichsam tuyani suti degan. O'sha tuyani sutini ichib yotdim degan. 3 kun bo'ldi, kelmay qoldi shu sut degan.
Bu mesela yine bir yerde benimle eşit, üç gün aldım, bellerin tüyanı okutuyordum. Onun için kimeye koyduk. Ama bu neyse, el ceza min cinsil amel. Kim ki bir yakşilik işti kısa, elbette şu kılıngan iş, bu şey demesini topadı. Bu işanı uğrayın bu neyse. Bu hayatta cüdeye misalları kop. Şu dünyanın özde kaytardı. Hala ahiretten aldın. Eğer kim ki bir haramını Allah için taşısa, Allah Teala onun kalbine imanda halavatını verir ve ondan göre iyi ve çırağın rağı yakşırağı bugünlerse verir.